o'ngimdan kelsa sonim kelsa beraman. Jaqqa javob. Aha. Qo'yim zo'r, bari yosh tusoq cho'g'ar. Qo'yga cho'pan ham yo'q, bacham bar Toshkentga, Rossiyaga yo'qolgan. 6 millionga ham ishlamayapti bachalar. Sotaman. Ular pul kerak. Pul zaril berishim kerak. Akalar, pul zarur joydan, o'ta bir arzon joydan, bozordan bir 500 ming, 600 ming arzon joydan akalar xudo olsa, ona bola qo'y qo'zlarini topib oldim. Bemalol xudo olsa akalarim arzon joydan olaman deb yurgan aka-ukalarimiz bo'lsa, shoshilib qolaveramiz do'stlar. 22-mart xudo olsa hafta kuniga yakshanba Qashqadaryo viloyati G'uzor tumaniga. Ilhom menga qara. Xo'p aka. Ilhom, o'ngimdan kelsa sonim kelsa beraman. Jaqqa javob. Aha. Qo'yim zo'r, bari yosh tusoq cho'g'ar qo'y. Men qo'zlarini ham qara, luboyini ushlab ko'rsak 20 kilolik qolganman. Qo'zini qara. Ko'ryapsanmi men? Qo'ysim zo'r. Akalar mana. Ilhom. Xo'p. Bittaga bo'yda qo'y narxi qo'y. Ye baraka toping. 100 boshmidi? 100 ta shu qo'y boqish men jonimga tegib ketdi. 100 bosh, nechtasi qo'zil ekan? 80 ta ona bola. Gap yo'q, kelaverasizlar akalar. Qara, bittalar ko'rib olamiz. Qo'ychalarga alohida e'tibor beramiz. 50 ta bo'lib, zo'r bo'lib tushgan akalar. Bo'ybasdan 80 hisoblab olaveramiz. Buni endi narxini pul zarur deyapsiz. Zarur odam oldi qochdi gap qilmaydi aka. Bitta chiroyli narx aytadi, oladigan bir realniy xalqqa yoqadigan narx aytadi. Nech pul qilib beramiz? Ilhom 1 oy oldin 7 milliondan bermoqdim. Aha. 6,5 emas, soch niyat bo'lsa, undan ham arzon ayting, bir kelishtirib, oxir bo'ladigan narx ayting. 64 dan beraman. 62 dan qo'ring qani nima bo'laydi? 63 dan ol. 62 dan ketdimi? Olay onasini sen, olay baraka. 6 million 200 ming so'mdan akalar xudo olsa shoshilib qolaveramiz do'stlar. Haqiqatan shunaqa arzon joydan so'ragan obunachilarimiz bo'lganda, haqiqatan narxlar sindi do'stlar. Shoshilib qolamiz. Bemalol pastdan nomerga chiqib, Otabek akamiz bilan savdosini bitirib olsanglar bo'ladi.